Hozir Aqua Plus eshigi yig'i. Aqua Plus eshigimizni ochilish qanotiga zamoklar tushadigan qismlarini, sirdeshning o'qlar donalarini ochib tayyorlab, mana bunaqa qilib zamok tushadigan qilib tayyorlab oldik. Ichlar qilingan Aqua'ni o'sha o'zini balkon metallaridan solgan, mana ko'rinib turibdi. Hozir shularni tayyorlab payka qilishga deyarli tayyor. Shu joyda kichkina bitta sekret, ko'pchilik bilmaydigan ma'lumotni berib ko'rsatib o'taman sizlarga. Ko'pchilikda eshiklar plastmassa eshik yiqqanda montaj qilinayotgan paytda kosani rosa urvinga qo'yiladi. Hamma tomon urvinda bo'lgan holatda ham Aqua Plus eshiklarda mana uchlari ikkala uch qismi bir xilda yopishmasligi mumkin. Eshikni yopgan paytda bir xilda kelmay qolishi mumkin. Shu narsani oddiy usulda ham foydali, ham hali nima deydi, eshikni ochilib yopilishi ham zo'r bo'ladi. Shu holatda qilib ikkita profilni uchiga ozgina bunaqa profil atvotlardan qo'yib, bicha oralig'ini ko'tarib olamiz. Bizga 2-3 mm profil egilishi kerak. O'rta profildan yasalyapti bu. Tashqari tomonga 1-2 mm egilish kerak. Buni 2-3 profilni qo'yib turib, o'rtasini mana shu holatda qilib eza olamiz. 2-3 mm bu profil egilishi kerak. Hozir ezib oldim. Oz-moz 1-2 mm'ga egilgan bo'lishi kerak. Mana hozir ko'ramiz. Bor. 1-2 mm egilgan. Do'stlar, buni ozgina 1-2 mm egilishida hech qanaqangi ziyoni yo'q. Eshiklar ochilib yopilganda juda plotni borib yopiladi. Atvetga tortgan paytda ikkala uchi bir xilda tegib, eshiklar plotni yopiladi. Hozir endi montaj ish nima deydi, payka qilish jarayonlarini ham boshlaymiz. Paykamiz ham qizigan bo'lishi kerak. Hozir payka qilishni ham boshlab olamiz. Balkon eshiklarni payka qilamiz. Hozirgina shovqin bo'ladi. Kompressorni havosini davlenasini ko'tarib olishimiz kerak. Do'stlar, paka qilishni ham boshlaymiz. Har doimgidek uzun tomonlari işte bir tomonga, enlari alohida tomondan paka qilinadi. Bismillah.
Paykamızın harorati 260 da turibdi. 16 soniya eritib turadi. Burçak ya, değerli paykadan aldık. Paykadan kim ona bakka şılaklar çıkardı. Şuna müftüat körlüğü buradan kozalar oluş gibi. Arka tamamen şu kalıştı. Kozalar oluyor. Birinci burçağımızın paykası aynı. Ana ikinci burçaya gelen hayvan oldu. Onu bulardı.
Oklar gibi bu çayın ayça konuda yapız. Şu oklar gibi bu çayın da cüde ihtiyatkarlık buna itibarlı bir iş gereği sebebi. Oklar gibi bu çayın çok kalanında yakışı yapışmaya konuşuyorduk. Şimdi itibarlı buna. Akan yer gelişken hareket bulacak. Thank you.
Klas. Eşik bizi. İki kanatlı eşik. Bir tomonu tayyor. İkinci tomonu xuddi shu ko'rinishda paykal qilib yig'ib olinadi. Eshigimiz tashqariga o'ngga ochilish bo'lgan. Asosiy tomoni o'ng tomonda. Mana serdechniklar, ruchkalar o'ng tomonga qo'yilgan. İkinci tomoni o'sha chap tomonda ular kichkina qanoti o'sha kerakli paytda ochiladi. Bu asosiy ochilib yopiladigan ko'p ishlaydigan qanoti asosiysi shu. Keyingisi ham shu ko'rinishda paykal qilib bunga keyin joker petla qo'yiladi. Shu joylarini ham qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Do'stlar, keyingi efirlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada bemalol murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Qo'ldan kelgancha o'zimiz bilganimizcha javob berishga harakat qilamiz. Do'stlar, buyurtmalar bo'yicha o'sha 531-94-92 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, WhatsApp, Telegram orqali murojaat qilsalaring bo'ladi. O'zbekiston vaqti bilan sog' salomat bo'linglar.